Yaqinda Buxoro viloyatida bir narkotik jinoyatda qatnashdik va ushbu jinoyat yuzasidan oqlov hukmi e'lon qilindi. Demak, mana shu oqlov hukmiga qanday amalga oshirildi va qanday protsessual harakatlar, jarayonlar kuzatildi. Demak, biz birinchi instansiyada qatnashmaganmiz, tergovda ham qatnashmaganmiz, faqat apellyatsiya instansiyasida qatnashdik. Biz jinoyat ishini o'rganganimizdan so'ng bir qator tergovdagi kamchiliklar aniqlandi. Demak, ularni navbatma-navbat sanab o'tamiz. Demak, birinchi holatda himoya ostidagi shaxs bilan advokati holi uchrashtirilmagan. Ya'ni Jinoyat protsessual kodeksining 224-moddasida aytiladiki, demak, tezkor tadbir amalga oshirilishi bilan undan keyingi barcha protsessual harakatlar advokat ishtirokida va holi uchrashishi belgilab qo'yilgan. Va buni mana shu tartibga rioya qilinmagan. Demak, himoya huquqi buzilyapti. Demak, keyingisi esa Jinoyat protsessual kodeksining 91-moddasida videoga olinish shart bo'lgan holatlar bor. Ya'ni shaxsni ushlash, tintuv qilish, ya'ni undan boshqa holatlar ham videoga olinishi kerak. Bu jarayonda shaxsni ushlash bilan shaxsiy tintuv qilish jarayonlari video tasvirga olinmagan. Demak, bu qo'pol qonun buzilishi hisoblanadi. Keyingi holatlar esa himoyamiz ostidagi shaxsga nisbatan tan jarohati yetkazish alomatlari kuzatilgan. Ya'ni tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan himoyamiz ostidagi shaxsga nisbatan jismoniy tazyiqlar o'tkazilgan. Bu haqda ekspertizada ham aytilgan, ekspertizada so'zlar tushirilgan, lekin ekspertiza xulosasida tan jarohati aniqlanmadi degan xulosa berilgan. Lekin uni vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga joylashtirilayotganda u xodimlar tomonidan tan jarohati borligi yaqqol ko'rinib turgan va ushbu holat haqida dalolatnoma rasmiylashtirgan. Ya'ni bu sening tanangdagi tan jarohatlarini kim yetkazdi degan savol qo'yilyapti va himoya ostidagi shaxs aytayaptiki, menga tezkor tadbir xodimlar tomonidan tan jarohati yetkazildi deb. Demak, mana shu holat yuzasidan dalolatnoma rasmiylashtirilyapti va undan so'ng keyin vaqtinchalik saqlash hibsxonasiga qabul qilinyapti. Demak, mana shunday holatda ekspertiza bilan dalolatnoma o'rtasida ziddiyatlik mavjud bo'lyapti va biz buni sud jarayonida dalillar bilan isbotlab berdik. Shuningdek, keyingi holat tezkor tadbir jarayonlari video tasvirga olinmagan va video materiallar yo'q bo'lgani uchun birinchi instansiya sudi tomonidan ushbu, ya'ni taqdim qilingan DVD disk haqidagi ma'lumotlar mavjud bo'lmagani uchun dalillar safidan chiqarilgan. Demak, birinchi instansiya mana shunday qaror qabul qilgan. Va eng kulminatsion nuqtasi tadbir jarayonida albatta arizachi deymiz, tadbir ishtirokchisiga deymiz, pul beriladi. Ma'lum miqdorda pul beriladi va o'sha pulni tadbirga jarayondagi shu fuqaroga berish kerak bo'ladi. Demak, ushbu jarayonlar rasmiylashtirilishi o'ta qo'pol xatolikka yo'l qo'yilgan. Chunki pul berish jarayoni tadbirdan bir hafta oldin sodir bo'lyapti, lekin u hech qanday hujjat rasmiylashtirilmayapti. Va bir haftadan so'ng tadbir uyushtirilyapti. Ya'ni tezkor tadbirligi bir haftadan keyin qanday amalga oshirilishi bizga shubha uyg'otdi va sud tomonidan ushbu yuzasidan xizmat tekshiruvi tayinlandi va xizmat tekshiruvi xulosasiga ko'ra haqiqatan xodimlar tomonidan noqonuniy harakatlar amalga oshirilganligi va ularga nisbatan intizomiy choralar ko'rilganligi haqida ma'lumotlar berildi. Va mana shu jarayonda biz tadbir jarayonidagi barcha protsessual hujjatlarni nomaqbul dalil deb topish to'g'risida iltimosnoma kiritdik va sud qarori bilan yakunda barcha rasmiylashtirilgan hujjatlar nomaqbul dalil deb topildi va himoya ostidagi shaxsning harakatlarida 273-moddasi 5-qismi, ya'ni narkotik moddani sotish bilan bog'liq jinoyat alomatlari mavjud emas deb topildi va oqlov hukmi e'lon qilindi. Demak, sizda ham mana shunday holatlar yuz berayotgan bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizning tajribali advokatlar jamoasi yaqindan yordam berishga doim tayyormiz. Mana shunday videolarni o'tkazib yubormaslik uchun ushbu kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.